Dilshod Musabekov yosh bolalarning ertaklarini eshitishni juda ham yaxshi ko'radi. Kichkina deb uni ko'pam haqorat qilib o'tirmang. Chunki u tog'asi ustoz Shifudan kung fu sirlarini o'rgangan. Hozirgi kunda u kung fudan qora paypoq sohibi. Bu rasm prostata kuchli deb o'ylashsin deb rasmga tushirilgan. Uning yoshlikdagi eng katta orzusi yoshlik chog'idanoq mo'ylovi bo'lishini istardi. Dilshod Musabekov faqatgina qishda sovuq qotadimi desak, u yozda ham sovuq qotarmish. Bu yerda Dilshod aka bo'yim balandroq ko'rinsin deb o'tirmaganlar. Dilshod akaning eng quvonchli kunlari bu dizayn jamoasida undan ham kichikroq aktyor bo'lgani. Dilshod Musabekov juda ham ko'p rollarni ijro etgan. Bu yil esa biz ularga ajoyib bir obrazni topib qo'ydik. Bu barchasini oddiy bir hazil deb qabul qilasiz degan umiddamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.